assalomu alaykum shaxsans hmm, youtube kanali obunachilari va hali ham obuna bo'lmaganlar yana embriologiya video darslarimizni davom ettiramiz o'rtada ozgina tanaffuslar oldik va yana boshladik qani ketdik sezib turibsizlar bugungi darsimiz hardmorfogenezisga bag'ishlanadi morfogenezis degani yurak degani morfo degani tuzilish degani genezis degani o'sha tug'ilish kelib chiqish degan ma'noni anglatadi ya'ni yurak embriologiyasiga to'xtalamiz biz bundan oldingi video darsimizda primitiv har tub ya'ni birlamchi yurakni rivojlanishi va uni qaysi qismlaridan qanday qismlar rivojlanadi bularni hammasiga batafsil to'xtalib o'tganmiz va shu bundan oldingi videomizni kanalimizdagi bundan oldingi videomizni bu video qisman mantiqiy davomi desak bo'ladi va bugun sizlar bilan gaplashadigan aniqrog'i hozir gaplashadigan temalarimiz yoki rejalarimiz endokardi kushin nima t ya'ni bo'lmachalar o'rtasida to'siqlar qanday hosil bo'ladi aortika pulmalar septomlar nima degani va aortaa pulmaar trak qanday bir biridan ajraladi degan savollarga javob topamiz qani ketdik bu slaydda ko'rib turgan tushunarsiz rasmlaring bundan oldingi videoda detalma detal qilib batafsil tushuntirib o'tilgan agar bu rasmni tushunishni xohlasalaring albatta bundan oldingi videoni ko'rishlaringni tavsiya qilgan bo'lardim ho'p bu jadval o'sha primitiv har tupda qaysi qismlaridan kelajakda qanday qismlar rivojlanishi haqida javob beradigan jadval bundan oldingi videoda bu jadval haqida ham bu jadvalni ichidagi ma'lumotlar ham hammasi chiroyli qilib rasmlar bilan tushuntirib o'tilgan hop oh, biz bundan keyingi slaydga o'tamiz va bugungi birinchi gaplashadigan temamiz yoki rejamiz endokardial kushin hop endokardial kushin o'zi nima endokardial kushin o'zi endo degani yurak endo degani ichki degani kardial degani yurak degani ya'ni yurakni de ichkarisidagi kushin degani yostiqcha degani jelega o'xshagan yurakni ichidagi yumshoq yostiqcha bu qanday hosil bo'ladi qayerdan hosil bo'ladi degan savollarga hozir javob topamiz ketdik o'zi endokardial kushin hosil bo'ladi nimadan hosil bo'ladi embronalniy periodda nerase hujayralarini yurakka migratsiyasi natijasida hosil bo'ladi va yurakni ko'ndalangga kesib ko'rganimizda ko'ndalang kesib ko'rganimizda mana bude shaklda ko'rinadi ya'ni yurakni o'rtasidan kesib turib yuqoridan qarayapman yuqoridan qarasam bu darzal qismi ya'ni bu orqa qismi darzal qismi va ventral qismi oldingi orqa qismi va o'ng va chap qismlarga bo'lib qaralyapti va mana shu joyda darzal va ventral qismiga neyral el hujayralarimiz migratsiya qiladi va kelib buni ichida bo'linib ko'payishni boshlaydi va mana shu bo'linib ko'payish bosqichida kula hosil bo'ladi va bu kushinlar orqa tarafda joylashganligi uchun darzal endokardial kushin oldingi tarafda joylashgani uchun ventral endokardial kshin deb ataladi va bular bir biriga o'sib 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 qarama qarshi tarafdan o'sib bir biriga uriladi va o'rtadan bunaqa o'qni hosil qiladi va yurakni o'ng va chap tarafga bo'lib qo'yadigan qarasak ham bo'laveradi ya'ni yuragimiz o'ng va chap tarafga yuqoridan qarasak bo'lib qo'yabi va bu endokardialkushin nima uchun kerak yuragimizni rivojlanishi uchun embrona dd barchamizni hozir ichimizda urib turgan yuragimiz rivojlanishi uchun judayam muhim qism hisoblanadi kardial endokardio hozir ko'ramiz qanchalik muhimligini va bu rasmga qarasalaring yurak uzunasiga yuqoridan pastga qarab kesilgan uzunasiga va deyarli ikkita kameradan iborat ya'ni bitta umumiy bo'lmacha va bitta umumiy qorincha va mana shularni o'rtasidan o'sib chiqqan to'sig'imizni ko'ryapsizr darzal endokardial qo'shing ya'ni man buni bunaqasiga kesib ko'rganimda darzal endokardial qo'shing va ko'rinyapti bu olmani yarmi deb qaraydigan bo'lsak orqa tarafida darzal endokardial qo'shing agar oldi tarafida bo'lganida ventral endokardial qo'shingni ko'rgan bo'lardik lekin bunda ko'rinmayapti va yigirma sakkiz kunlik embrion yuragida taxminan mana shunaqa darzal va ve ventral endokardial qo'shing bo'ladi va bular hali bir biriga qo'shilgani yo'q va yuragimiz ham ikki kameraliligicha turibdi <coughs> endi keyingi rivojlanishiga qaraydigan bo'lsak уже sakkiz haftalik <coughs> rivojlanish bosqichiga kelgan yor, embrion yuragi endi ko'rgan bo'lsak kushinimiz o'sgan ventral va darzal endokardiash bir biriga qo'shilgan va qo'shilgandan so'ng bu nimalar uchun o'zak vazifasini bajarib beradi yani aniqroq aytadigan bo'lsak bu tayanch vazifasini bajarib beradi bo'lmachalar o'rtasidagi to'siqni hosil bo'lishi uchun tayanch vazifasini bajarib beryapti mana ko'shingdan bo'lmachalar o'rtasida to'siq paydo bo'lishicha tayanch vazifasini bajarib beryapti endi ikkinchi vazifasiga keladigan bo'lsak bo'lmacha va qorinchalar o'rtasidagi uch tabaqali va ikki tabaqali klapanlarimiz uchun ham rivojlanish uchun ham tayanch vazifasini bajarib beradi va uchinchi asosga qaraydigan bo'lsak ikkita qorinchalarimiz o'rtasidagi to'siqni именnо membrana qismini shakllanishida qatnashadi endokardial kushin o'zi nimaligini bildik qayerdaligini bildik va u dastlab qanday hosil bo'lishini bildik va bu bizga yuragimiz uchun nima uchun kerakligini bildik manimcha endikah haqida umumiy tushuncha yakunlandi endi keyingi slaydga qaraymizo keyingi slaydimizda atrseptation o'zi nomidan ham ko'rinib turibdi Mm, bo'lmachalar o'rtasidagi to'siqni hosil bo'lishi e, bu umumiy umumiy bo'lmachamiz e, kelajakda bu bo'lmachamiz ikkiga bol on bo'linadi o'ng va chap bo'lmachaga bo'linadi va shu qanday bo'ladi hozir shularni ko'rib chiqamiz e, birinchi qaraymiz mm, septom premium endokardial kushin tomonga o'sadi va ostiom premium torayadi e, mana bu septom premium bo'lmachani yuqori qismida o'sadigan to'siq endokardial ko'shin tomonga qarab o'sib boryapti va mana bu joydagi teshigimiz ostium premium deb nomlanadi ostium premium mana septom premium pastga qarab endokardial ko'shin tomonga o'sib boryapti va ostium premium borgan sari torayib boryapti bu o'sishda yanada davom etadi ostium premium torayapti va mana shu o'sishda davom etgan davom etib ko'shinga qo'shilish vaqtida Uh, septum premiumni o'rtasidan hujaralar o'lish natijasida teshik paydo bo'ladi va bu teshikni nomini aytamiz ostium secundum deb nomlaymiz ya'ni ikkilamchi teshik ostium degani tirqish teshik degan ma'noni anglatadi mana yani ostium secundum, ostium premium ya'ni mana shu yurakdi rivojlanish bosqichida ham ostium secundum, ham ostium premium teshiklari bo'ladi va keyingi rivojlanish bosqichiga qarasak уje osteu, pre, ostium ostium premium ya'ni birlam tirqish o'zi yo'qolib ketdi bu nimani nima no sabab bo'ldi bunga desak septum premium o'sib o'sib endokardialkinga qo'shilib ketdi va mana shu bosqichda parallel ravishda işte, endi ikkilamchi to'sig'imiz septum sekundum ham rivojlanishni işte boshlaydi septum sekundum yurakni o'ng tarafidan rivojlanishni işte boshlaydi va shu bosqichda bizni bir ikkilamchi teshigimiz ostium sekundum ham ancha kengayib qolgan bo'ladi bu to'siq o'sishda davom etadi o'sishda davom etib davom etib davom etib va mana shu joygacha keladi va mana shu joy mana shu bilan parallel ravishda kushing tomonidan ham osiu sndni ikkinchi qismi o'sishni boshlaydi va agar yaxshilab e'tibor berib qaraydigan bo'lsak mana shu joyda rivojlangan mana bu qismni biz faramen avaliya deb qarasak bo'ladi endi bola tug'ilgungacha ya'ni kindik kesilgungacha bo'lgan vaqtda o'ng tarafda o'ng bo'lmachada bosim yuqori chap bo'lmachada bosim past bo'ladi va qon qon o'ng bo'lmachadan chap bo'lmachaga qarab oqishda davom etadi bola tug'ilishi bilan kindik kesilgandan so'ng bu o'z aksini topadi ya'ni teskari bo'ladi teskari bosishga o'tib ketadi ya'ni o'ng bo'lmachadan endi chap bo'lmachaga qon o'tmaydi aksincha bo'ladi ya'ni bunda o'ng bo'lmachada qon bosimi past chap bo'lmachada yuqori bo'lganligi uchun Iı, bu tarafda bosim yuqori bu tarafda bosim past bo'lganligi uchun septom premiumni mana bu valf qismini ya'ni klapan qismini o'ng tarafga qarab itarib qo'yadi va mana buni yopishib qoladi va klapan yopishib bitib ketadi bu bitib ketish bola tug'ilgandan so'ng o'sha erta bolalik davrlarida uje bitib ketadi buni bitib ketmasligi yurak paroglariga ya'ni faramen avvalia teshigiga yurak anomaliyasiga sabab bo'lib qoladi buni bundan keyingi embriologiya patologiyalarida gaplashamiz ketdik bundan keyingi slaydimiz ham hozir yuqorida gaplashgan septation hisoblanadi bu rasm ozgina boshqacharoq bo'lganligi uchun tasavvur qilishga osonroq bo'lganligi uchun qo'yilgan mana bu yuragimiz yuragimizni yuqoridan kesganimizda ko'rinishi mana o'ng bo'lmacha chap bo'lmacha va ikkita qorinchalar endi bitta kesib ko'rganimizda taxminan shunaqa ko'rinadi mana ko'rib turibsizlar septon premium o'sishda davom etyapti septon premium o'sishda davom etyapti va mana bu joyda birlamchi teshik ko'ryapsizlar endi bu yanada də o'sishda davom etish natijasida ostiom premium torayadi va septon premiumni o'rtasidan hujayra o'lish natijasida ostium sekund am teshik hosil bo'ladi va shu bilan parallel ravishda yurakni o'ng tarafidan qaytarib o'taman nima hosil bo'ladi hop septum sekundum hosil bo'ladi va septum sekundum hosil bo'lgan vaqtda уjе birlamch teshigimiz yo'qolib ketib endokardial endoadih qo'shilib ketgan va septum sekundom ikkinchi qismi ham o'sishni davom ettiradi va mana shu joyda biz bilgan o'sha avval klapan hosil bo'ladi bu rasm bilan buni taqqoslab ko'rsalaring e, o'zi tushunasizlar manimcha rasmni o'zi mani gapirishimdan ko'ra yaxshiroq tushuntirib qo'yyapti ho'p ketdik manimcha bu rasmdan boshlaganimiz osonroq tushunarliroq yuqoridagi rasmda ko'p narsalar bor chalg'itib qo'yishi mumkin pulmonar septum aortiko pulmalar stom nomidan bilinib turibdi aorta va pulmonar trakti simptomlari qanday bo'ladi qanday hosil bo'ladi aorta bilan e, o'pka arteriyalar bir biridan qanday ajralib ketadi degan savolimizga hozir javob topamiz embrionaiy rivojlanishdagi birinchi yagona katta qon tomirimiz trunkus arteriozis trunkus ti qarama qarshi tomonidan ikkita rijlar rij deganda de, e, o'siqlar bo'rtiqchalar hosil bo'lishni işte boshlaydi va bu uzun mana bittasini havo rangda bittasini yashil svetda ko'ryapmiz va bular shunaqa rejlar paydo bo'lishni işte boshlaydi va bularni ko'ndalang kesib ko'rganimizda eng yuqorisi bunaqa bu yerdan ko'ndalang kesib ko'rganimizda bunaqa bu yerdan bunaqa kesib ko'rsak bunaqa va pastroqdan kesib ko'rsak mana shunaqa shaklda ko'rinadi bu rejlar bir biriga qarab o'sishni işte boshlaydi ikkinchi bosqichda mana rejlar har biri bir biriga qarab o'sishni boshlayapti va keyingi rivojlanish davomida bular hammasi bir biriga qarab o'sib turib bir biriga uriladi mana ko'rib turibsizlar urildi urilganida o'zi ma'lum bo'lyapti ikkita bitta yumaloq qon tomirimiz bitta yumaloq qon tomirimiz ikkiga bo'linib qolyapti bittasidan aorta bittasidan ra hosil bo'lyapti endi keyingi rivojlanishda işte bu ikkala qon tomiri bir biridan butkul ajrab ketadi aorta va bo'ladi manimcha tushunarli bo'ldi tronkus arterio dastlab bitta yirik qon tomir bo'lgan va undan rejlar bir biriga qarab qarama qarshi o'sgan va ular to'g'ri o'smagan ko'rib turibsizlar spiral holatda o'syapti va spiral holatda o'sib bitta yumaloq turbamizni ikkita qon tomirga ikkita turbaga bo'lib qo'yyapti hop ketdik endi bu slaydga qaraymiz bu slaydni boshlashdan oldin alohida to'xtalgan bo'lardim it to know it degan judayam shu meditsinamizni meditsinaga bog'liq bo'lgan yani rasmlarni judayam zo'r qilib yoritib berishadi rasmga qarasalaring o'zi rasmni o'zi gapiradi rasmni o'zi tushuntirib beradi kitob o'qishdan ko'ra video ko'rishdan ham ko'ra effektliroq rasmlarni mana shu saytdan topishlaring mumkin tavsiya qilgan bo'lardim ho'p ketdik avurteka o siptomi shakllanishini endi bu rasmda ko'ramiz hmm, ketdik bu rasmda birinchi beshinchi haftaligidagi yurakda rivojlanishni ko'rsak o'ng bo'lmacha chap bo'lmacha e, ikkita qorincha va e, ikkita qorinchadan umumiy chiqqan trunkus arteriozis bitta yagona qon tomirimiz hali endi gaplashib o'tgan va mana bu yerdagi teshiklarimiz e, ikkala te bo'lmachani ikkala qorinchaga bog'lab turadigan kanal hisoblanadi atrioventrikular septum yoki kanal deb nomlab qo'yishyapti va bu joyda qizil svetda havo rang svetda ko'rsatilgan bu chiziqlarimiz qon oqimi hisoblanadi ya'ni qon kislorodga to'yingan qon qizil kislorodga to'ymagan vena qoni havo rangda ko'rsatilgan turunko'z e, arteriozi usti ko'ndalanni kesib ko'rganimizda mana hozir gaplashgan ikkita rijlarimiz ya'ni bo'g'rtiqchalarimiz o'syapti e, bir biriga qarama qarshi o'syapti o'sganda ham spiral holatda o'syapti va o'sishda davom etganidan so'ng bu o'siqlar bir biriga qarab urilyapti urilgani urilganida уje mana bitta turunko' e, arter ikkita qon tomirga ajrab qoldi ho'p ajrab qolgan qon tomirimizdagi qonlar endi alohida alohida tarafga qarab oqyapti va mana shu joydan parallel ravishda kushindan membrana o'sib chiqadi hozir gaplashamiz mana уже qarasak ikkita qorinchalar o'rtasidagi to'siqni ikkita qismi bor septum ikkita qismdan tashkil topgan muskulyar qismdan va membranauz qismidan muskulyar qismi ya'ni kardiomiositlardan tashkil topgan bo'lganligi uchun muskulyar deb nomlangan membra membranaoz qismi ya'ni membranadan tashkil topgan xolos u mana bu joydagi endokardial koshinga va spiral simon o'ralgan rejlarda ya'ni trinkusartrs o'rtasidan bo'lgan ikkita to'siqqa qarab o'sadi va membrana bilan qo'shilib ketadi va o'ng ventrikl va chap ventrikl o'ng va chap qorinchalarga ajratib qo'yishda yordam beradi hozir yuqorida gaplashgan gaplarimizni bu rasm ancha tartibga solib qo'ydi deb o'ylayman ketdik bundan keyingi slaydimizga qaraymiz Ha, bu slaydimiz e, forsat kitobidan olingan yura embriologiyasiga tegishli qismi e, bu jadval bu nima deydi tekstga qaramaymiz faqat rasmga qaraylik buni o'zlaring o'qib olsanlar ham bo'ladi faqat shuni narsalar haqida gaplashamiz Xo'p, ketdik birinchisi yagona qon tomirimiz trunkus arteriozus e, va ko'rib turibsizlar qorinchalar o'rtasida to'siq yo'q ya'ni membarani qismi yo'q lekin muskulyar interometrikular septum mavjud va mana bu joyda atroventrikular ya'ni bo'lmacha va qorinchalar o'rtasidagi kanal ham haliyam mavjud keyingi rivojlanish bosqichida aortika bo'lmalari septum rivojlanyapti rejalardan rivojlanyapti bir biriga qarama qarshi o'syapti va o'zi spiral holatda o'ralib avorta pulmalar trank alohida alohida bo'lib shakllanishni boshladi lekin hali o'rtasida yuqorida gaplashgan membranamiz yo'q endi keyingi rivojlanish bosqichida avortika pulmaar septum to'liq rivojlanib bo'ldi va koshin endokardial koshi endokardial koshinga qo'shilgan membrana o'sishi va intermentriar septomda muskulyar qismiga qo'shilgan membrana o'sib aortika septumga qo'shilib ketyapti va ikkita qorinchalarni alohidaga ajratib qo'yyapti va alohidagi ajralgan qorinchalar chap qorinchadan aorta chiqib ketyapti o'ng qorinchadan o'pka arteriyasi chiqib ketyapti bugungi yurak marfoeeiga bag'ishlangan darsimizdagi informatsiyalar shulardan iborat edi e'tiborlaringiz uchun rahmat kattakon